New Choice 2 yoshda. Shu munosabati bilan sizlarga bomba chegirmani e'lon qilamiz. Qalay o'rtoqlar, yoqdimi? O'ylayotgan bo'lsanglar kerak, mana shu narxi 270 ming deb. Endi bunaqa narx yo'q, o'chiramizda. Mana shu obuvlarimizni, kabluklarga e'tibor beringlar. 2 yillik munosabati bilan 99 mingga tushirib yubormoqchiman, tasavvur qilasizlarmi? Korobkalarda keladi, brendlarni ham alohida ko'rsanglar bo'ladi, ranglarini qaranglar, qanaqa zo'r ranglarda olib kirganmiz. Qorasi bor, shunaqa modellari bor, har xil modelda skromniy deysizlar, mana toshli deysizlarmi, mana qorani ham qoralarida 1, 2, 3, 4, 5 xil qora modeldan olib kirib qo'yganmiz. Oxirini bejovisini ko'rsanglar ham bo'ladi qizlar, mana bejovini qaranglar. Qanaqa zo'r modeli. 99 mingga shu skidkadan foydalanib tezroq olib ketinglar. Skidka kunlari ham bor, ularni hali sizlarga aytib o'taman. Kablugini qaranglar buni. Prям sevdim-da qizlar. Mana skromniy modeli nima deyapti? Xullas, hammasi 99 ming so'm faqatgina sizlar uchun. Endi muddatini aytib o'taman. 5-oktyabrdan 12-oktyabrga qadar. Chunki biz 7-oktyabrda уже 2 yosh bo'lamiz. Xullas, mak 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 bo'ldi. Davom ettiraman, o'chirmadingizmi? Bu skidkamizni kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar 12 ta viloyatga ham dostavka qilib beramiz. Faqat shoshilinglar, atigi bir haftagina skidka muddati e'lon qilindi. Ya'ni 5-oktyabrdan 12-oktyabrgacha. Shoshilinglar.